assalomu alaykum pazanda us kanalimizga xush kelibsiz bugun butun dunyoga mashhur Raffaello tortini eng mazali usulda tayyorlab ko'rsatib beraman demak biskvit uchun birinchi 6 ta muzdek tuxumni oqini sarig'idan ajratib olamiz tuxum sarig'i bu retseptda kerak bo'lmaydi tuxum oqiga bir chimdim tuz 100 g shakar solib mikserda qattiq ko'pik bo'lgunicha ko'pirtirib olamiz mana tayyor endi 6 osh qoshiq sutni ozginadan qo'shib mikserda yana yengil aralashtirib olamiz mana endi elakka 6 osh qoshiq silaroq un solamiz tarozida 100-110 yuz un bo'ladi bir choy qoshiq to'la разрыхлитель solib ozginadan elakdan o'tkazib ventchikda ehtiyotkorlik bilan aralashtiramiz xamir tayyor pergament qog'oz solingan qolipga xamirni quyamiz meni qolipim razmeri yigirma santimetrga yigirma santimetrli burchak kichkina qolip duxovkada 170 gradusda 25-30 o'ttiz minut davomida pishirib olamiz biskvitimiz pishdi gugurt cho'pi yoki yog'och cho'p yordamida tekshirib ko'ramiz va biskvitni sovutish uchun qoldiramiz biskvit sovugunicha krem tayyorlab olamiz idishga 500 ml millilitr muzdek qaymoq va 220 yuz krem gramm kremchiz solamiz yarim banka quyultirilgan sut ya'ni sgushonka solamiz hamma masalliqlarimiz muzdek холоdiльниkda olingan bo'lishi kerak kremchiz biroz qattiqroq bo'ladi shuning uchun oldin ozroq aralashtirib oldim endi mikserda qattiq krem holiga kelgunicha ko'pirtirib olamiz mana kremimiz quyuqlashdi judayam chiroyli judayam mazali kremlardan bo'ladi kremni ozroq qismini alohida idishga olib qo'yamiz tortni ustiga va yonlariga tekis krem surtishimiz kerak mana endi kremni qolgan qismiga bir stakan to'la kokos qirindisi solib aralashtiramiz endi sovigan biskvitni qolipdan chiqarib pergament qog'ozini olib tashlaymiz ustini chiroyliroq qilib olib qirib oldim yonlarini ham tekislab oldim biskvitni teng uch qismga bo'lib olamiz mana endi tortimizni yig'ishni boshlaymiz birinchi qavat kojni qo'yib kremni ya'ni kokosli kremni teng yarmini surtib chiqamiz ikkinchi kojni qo'yib qolgan kokosli kremni ham solamiz chetlarini ham tekislab yoyinglar kremni oxirgi qavat kojni teskarisini joylashtiramiz yana ham tekisroq bo'ladi tortni ustiga va yonlariga olib qo'ygan kokos aralashmagan kremni surtib chiqamiz tortni ustiga yonlariga esa kokos qirindisini hamma joyga birdek qilib sepib yopishtirib olamiz tayyor tortni xohlagandek bo'laklarga bo'lib chizib olsak bo'ladi bezak ham hammani xohishiga ko'ra men ortgan biskvitga krem aralashtirib kokos qirindisiga botirib olib shunaqangi dumaloqchalar tayyorlab olgandim tayyor tortni 3-4 soat xolodilnikka qo'yib qo'ysak kremi korjlariga o'tib yana ham mazali to'rt bo'ladi biskvitiga tuxum sarig'i qo'shmaganimiz uchun oppoqqina judayam mazali og'izda eriydigan tortlardan bo'ladi albatta tayyorlab ko'ringlar retsept yoqqan bo'lsa like bosib do'stlaringizga ham ulashing fikringizni esa izohlarda kutib qolaman barchaga kattakon rahmat yoqimli ishtahat işte ilab keyingi videolarimizgacha xayrlashamiz